Qalaysan? Tuzumisan? Yaxshi. Nima bo'ldi? Tashab keldingmi ana akani? Ha, tashab keldim. O'zi ham boru, o'rtoq. Puli rosa ko'p boyvachi odam ekan. Yo'g'a? Ha. Kattaroq joyda ishlaydi menimcha. Qatdan bilding? Vizitkasini berdi. Yo'g'a? Ha. Mana. Shahboz Aybullayevich. Oho. Bilasanmi, olib borib qo'yganimga necha pul berdi? Qancha berdi? $100. Yo'q, ey. Ol bu yerga vizitkani. Nimachi? Ishga chaqiryaptilar. Shunaqami? Menimcha yoqib qoldim, ov. Nima ishing yoqib qoladi unga seni? Menimcha muomalam yoqqan bo'lsa kerak. Sen nima qilmoqchisan? O'ylab ko'ramiz. Maslahatim o'rto, bunaqa odamlardan sal narroq yurvur, iloji bo'lsa. O'rlashma. Bunaqa odamlar yaxshi odam bo'lmaydi. Senga menimcha don sepyapti. Yana o'zing bilasan. Bilasam, sababi unda o'zing ko'rgin-da. Birinchi ko'rgan odamga olib borib qo'ygandan keyin vizitkasini berib, $100 berib yuborib jo'natib yuborish g'alatida. Tekin sir qopqonda bo'ladi. Ehtiyot bo'l. Men seni o'ylab aytayapman. Qanaqa sir? Qanaqa qopqon o'rtoq? Nimalar deyorasan? Men senga nima? Ahmoq yoki jinniga o'xshaymanmi? Meni ham yelkamda kallam bor. Bilib-bilib ishimni qilaman. Kim nima desa oldiga yugurib boravermayman. Ayo, nuqul meni shunaqa bir ahmoq deb o'ylaysan-da? Ayo, bor yo'g'i endi aytib qo'yaman-da. O'rtog'imsan. O'rtog'imliging uchun qari, jonim achiydi senga. Bilib ishingni qilgin deyman. Ha, bo'pti, xo'p. Kel. Boshqa mavzuga o'taylik, mana bu pistadan olgin. Chakaging jim turadi. Kol ichasanmi? Ayo. O'zim olib chiqib olaman hozir. Oy. Qaytga ketdi, ha bu bola. Oy. Alo. Assalomu alaykum. Hayit Metova Dilafruzmi bu? Ha, assalomu alaykum, Dilafruzman. Kim bu? Biz ichki ishlar idorasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Men kapitan Aliyevman. Eshitaman. Sizning o'g'lingiz hozir bizning idoramizda. Hozir qayerdasiz? Tinchlikmi? Idorada nima qiladi o'g'lim? Men hozir uni qidirib yurgandim. O'g'lingizni bizning xodimlar topib olib kelishdi. Siz hozir idoramizga keling. Qolganini shu yerda tushuntirib beraman. Xo'p, xo'p, boraman. Qayerda idora? Qaysi idorada?
Olmazor tumani ichki ishlar idorasiga yetib kelasiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Tezroq keling, sizni kutyapmiz. Xo'p, hozir boraman. Alo. Asal, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Keldingizmi? Ha, mahallanga keldim. Pastaman. Chiq. Uyga kiravering. Ayo, qo'y. Nega? Ko'chaga chiqaylik. U bu joyga borib ovqatlanamiz. O'shaning uchun bir yo'la kiyinib chiqqin. Yaxshi, unda pastda kutib turing. Hozir kiyinib chiqaman. Bo'ldi, bo'ldi. Shu yerda kutib turaman bo'lmasam. Tusha qo. Toza havoda turaman. Hozir tez tushaman. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Nasiba opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, Dilafruzxon, qalaysiz? Opa, yaxshimiz. Hoziroq to'polon qilib qo'ydim-da. Nima to'polon qildingiz? O'sha erimni oldiga borib, chiqirib tashladim. Urushib ketdim. Ay, esingiz joydami sizni, Dilafruzxon? Nega janjal qilasiz? Qayerda qildingiz? Ishxonasiga borib, janjal qildim. Ishxonasiga ya? Ha. Men sizga nima degandim? Har bitta qilgan xatti-harakatingiz sudda o'zingizga qarshi chiqadi deganmidim? Ha, aytgandingiz, Nasib opa. Nega meni ishim og'irlashtiryapsiz? Dilafruzxon, sizga nima degandim, singlim? Sud o'tkincha eringizni ko'ziga ko'rinmang deganmidim? Endi o'zim o'shib tura olmadim-da, nima deysiz? Eringizga aynan mana shu narsalar kerak edi. Ish qilib kamerasi bor joy emasmidi? Kamerasi bormi, yo'qmi bilmayman. Xudoyim ey. Endi nima qilasiz? Ish qilib ertaga kameraga tushib qolmagan bo'lingda. Aynan eringizga mana shu narsalar bahona bo'ladi. Shuyam bahona bo'ladimi? Ozgina tortishdik xolos. Endi haqorat qilish ham javobgarlikda, Dilafruzxon. Ma'muriy javobgarlik bor. Agar urushgan bo'lsangiz, tepishgan bo'lsangiz, unga ham choralar bor. Ertaga 15 sutkaga qamoq jazosi bor. Sizga kerakmi shular? Ey xudoim ey. Xullas aqlli qiz bo'lib yuring deganmidim sizga? Aqlli bo'ling. Bo'ldi endi. Umuman eringizning ishxonasiga borishni xayolingizga ham keltirmang. Telefon ham qilmang. Yaxshi. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Sizni orqangizdan shuncha ma'lumotni yig'ib yurgan eringiz. Nima bularni yig'maydi deb o'ylaysizmi? To'g'ri aytasiz. Endi afsusku, lekin kech bo'lishi mumkin. O'zimni boshqarolmay qoldim-da. Men sizga necha marta aytdim, meni ishimni qiyinlashtirmang, Dilafruzxon. Tushundingizmi? Bo'ldi, opa, tushundim. Xo'p, bo'pti, bo'lar ish bo'pti. Keyin yana boshqa gaplashamiz. O'zingizni bosib oling. Xo'p. Xo'p. Ahmoq ayollar. Shohruh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Nega kirmadingiz? Ha, endi toza havoda turibman-da. Shunaqa deng. Tinchlikmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Uydagilar bilan ozgina tortishib qoluvdim. O'shanga ozgina kayfiyatim yo'q. Ha, urushdim deng. Nimaga urushdingiz, tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Qo'yaver. Qorning qanaqa? Och. Choy ichmaganman. Ovqatlanaylik. Yaxshi, qayerga boramiz? Ha, ko'ramiz, yurchi. O'ylab ko'ramiz, yurib. Toza havoda, ha? Mana. Ke. Voy, yaxshi joy ekan-a.
Ayniqsa mana bu manzara menga juda ham yoqdi. Yo'g'i. Ha, zo'r ekan. Butun shahar ko'rinib turar ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat. Talab olib chaqirasizlar. Hozir. Xo'sh, nima bor ekan? Qani ko'raylik-chi. Demak, pizza, zakuski, salat, sup. Asosiy taomlar. Menga qarasal. Xo'sh, nima berdirasiz? Men seni fikuzingga ishonaman. O'zing tanla. Menga yoqmayapti. O'zi, kayfiyatingiz ko'tarildimi? To'g'risi, nima uchun urushib keldingiz? Uydagilaringiz bilan? Yoki kecha uyga bormaganingizga xotiningizdan gap eshitdingizmi? Ey, menga qara. Men birinchidan xotinim bilan urushganim yo'q. Ikkinchidan men xotinimdan hech qachon gap eshitmayman. Oyim bilan ozgina gap talashib qoldik. Endi bilasan-u, bir ikkita kimdirlar chiqib ko'ra olmaydiganlar oyimga ozgina men haqimda g'ibat qilibdi, gapiribdi. Shunga ozgina urushib qoldik. Tushunarli. O'zi menga qara. Bu sen haqingda hech so'ramabman ham. Nimaga ajrashgansan? Qachon ajrashgansan? Sizga kim aytdi men ajrashgan deb? Sen hali ajrashmaganmisan? Ajrashmagan bo'lsam-chi? Menga qara. Men eri bor ayol bilan gaplashmayman. Yo'q. O'g'ri bo'lsang ham halol o'g'ri bo'l deb shuni aytgan ekanda. Siz halolmisiz? Ay endi to'g'risini aytayapman-da. Eri bor ayol bilan g'alatida. Hazillashdim, erim yo'q. Ajrashganman. Ajrashganman, faqat nima uchun ajrashganimni eslashni ham xohlamayman. Bu o'tmish men uchun muhim emas. O'tmishni eslashni umuman xohlamayman. Men uchun kelajak muhim. Mana siz bilan tanishdim. Endi siz 1-2 kundan keyin yo'qolib qolmasiz bo'lgani. Endi bunisi senga bog'liq-da. Yo'qolib qolishingiz ham mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Yo'q. Endi uni sana vaqt ko'rsatadi. Kechirasizlar, tanla bo'ldingizmi? Ha, tanla bo'ldik. Demak, bizga ribeye steak, T-bone steak va choylardan esa oblepixovoy choy с апельсином yoki da choy с корицей olib kelasiz. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldimi? Ha, rahmat. Eslab qoldingiz-a? Ha, albatta. Menga qara. Sen narsa zakaz qildingmi yo sher aytdingmi? Ha, onasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yosh kelyapsizmi? Nima bo'ldi anu? Firmaga boraman dedingiz ish bo'yicha. Gaplashdingizmi? Ha, bordim, gaplashdim. Ish menga ma'qul. Sharoitlari ham yaxshi ekan. Qanaqa ish ekan? Ish uchun pul tikish kerak ekan. Qancha ko'p pul tikilsa, foydasi ham shuncha ko'p bo'lar ekan. Xullas, ularga qo'shilish uchun sarmoya kiritish shart ekan. Keyin foydadan oyma-oy ulushib turar ekanman. Xo'sh, nima qilish kerak ekan? Shu faqat boshlanishiga a'zo bo'lish uchun pul oborib berishim kerak ekan. Endi qayerdan olmoqchisiz unga pulni? Shunisi boshimni qotiryapti-da. O'zicha zilolli eri bilan yaxshilab gaplashib oldingizmi? Ko'rinishidan ichidan pishgan bola. Lekin sharoitini juda ham yaxshilab olgan deyishadi. Maza qilib yashashyapti. Menim cho'laga qo'shilib olsangiz yomon bo'lmaysiz dadasi. Ha, to'g'ri.
Men ham shuni o'ylab turibman. Lekin buni yaxshilab o'ylab ko'rish kerak edi. Bersam ham ko'p emas, bir oyga deb pul beraman. Yana bilib bo'lmaydi. Hozir hech kimga ishonch bo'lmayapti. Kechagini o'zing ko'rding-ku. Bittasiga aldanib qolishimga ozgina qoldi. Dilshotni oldida ham sal qoldi. Uyatli bo'lib qolishimga. Onasi pulli masalada odamlar bilan ehtiyot bo'lib gaplashish kerak ekan. Uni ham bir yaxshilab surishtiraylik. Nima deysan? Bilmadim. Bunaqa o'tirsangiz boshqa ishni qayerdan topasiz? Adajon o'rtoqlarining pulichi? O'shani ozrog'ini ishlatib, ularga xabar bersangizchi? Keyin pullarni ko'paytirib, yana joyga qo'yib qo'yasiz. Yo'q. Bu birovning omonati. Birovning omonatiga xiyonat qila olmayman. Unaqada nima qilasiz? Dilshot o'rtog'imdan yana pul so'rab turmoqchiman. O'rtog'i shu ishdan keyin ham qo'lingizga pul tutqizib yubormidi? Balkim. U puli bor bola axir. So'rasam yo'q demasligi aniq. O'zingizni uyingizda pul turgan bo'lsa, u hozircha egasiga kerak emas. Bitta aylantirib qo'yib qo'yasiz joyga. Yo'q. Bu sen aytganchalik to'g'ri emas. Bu biznes o'xshaydimi, o'xshamaydimi hali bilmayman-ku. Shuning uchun dadam o'rtoqlarining yonida ham uyalib qolishimiz kerak emas. Mayli, o'zingiz bilasiz. Bo'pti, men kiyimimni almashtirib chiqaman. O'rtoq komandir, mana ko'rib turibsiz. Bolani ahvolini qarang. Mana shunaqa kichkina bolani ham shunaqa qattiq uradim. Rangi ham menga o'xshagan qop-qoragina, mag'izdekkina edi. Hozir mana ranglari oqarib, ko'rdingizmi, oppoqqina bo'lib qolgan mana. Bu qo'rqqanidan. O'zidan o'zi emas, to'g'rimi o'g'lim? Bechora ozib ketibdi. Mana shunaqa kalta yurib-yurib ertaga sahr orttira olmasa bo'ldi. Infarkt bo'lib qolmasin deyman-da endi. Yaxshi niyat qiling, aka, yaxshi niyat qiling. Yo'q, endi o'rtoq boshliq. Bilaman. Siz mashini urgan onasi uchun albatta chora topasiz. Chora qo'llaysiz. Siz uni qamaysiz. Siz boshliq bo'lasiz, xudo xolasa. Chochilib turgan yulduzchalaringiz ilohim katta yulduzga aylansin. Alloh akbar. Mashinalarning hammasiga men sizga ishonaman. To'g'rimi o'g'lim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy bolam. Nima qilyapsan bu yerda o'g'lim? Seni hamma yo'ldan qidirib xavotir olib yuribman. Mana qarang, endi urushga urib olib, endi tomosha ko'rsatishini qarang. Kelib bu yerda aktrisalik qilib, rol o'ynashini ko'rdingizmi o'zingiz? Men siz bilan gaplashmayapman. Bu odam nima qilyapti bu yerda? O'zingizni bosib oling. Xodimlarimiz o'g'lingizni ko'chadan topib olishibdi. Ota-onangga telefon qil desam, dadasini chaqirdi. Ana, ko'rdingmi, adalariga qilgan, adalariga. Mana desa o'g'lim, urganingdan keyin qochib ketadi. Urmay qo'ling sinsin sani. Mana shu yerdan sinib ketsin. Men bitta. Menga qarab bidirlormagin, hadisi bidirlormagin. Nima urasan? Ye? Nima bu sizga bozormi? O'zingizni bosib oling. Bolangizni urganingiz rostmi? Endi to'g'ri urdim. Qaysi ona o'z bolasini urmaydi? Yaxshi bo'lsin dedim. Ozgina gapirgandim. Darslari tushib ketgandi. Yaxshi bo'lsin deb urishdim. Endi azgina urishib qo'yganimga shuncha vahma qilish kerakmi? O'rtoq boshliq ko'rdingizmi? O'zi bo'yniga oldi. Urdim deb o'zi bo'yniga oldi. Mash so'zlarini protokolga qo'shing. Albatta qo'shing. Jim bo'ling. O'zingizni bosib oling. Urganingiz rostmi? Endi tan olaman, lekin unaqa. O'tiring. Sal urganimga shunchami? Tushuntirish xat yozib bering. Bo'lgan voqeani hammasini yozing. Voy bolam. Men seni yomon urdimmi? Bitta urganimga arazlab qochib ketdingmi? Qo'lingizni menga tegmay. Onangga unaqa dema bolam. Siz meni oldinam urardingiz. Siz bilan emas, dadam bilan yashayim kelib. Ana. Ana, bolalik uyda o'g'irlik yotmaydi. Mana, mana shu gaplarni ham hammasini protokolga kirgizing. Mana, meni o'zim o'g'lim. Ol, katta qilib yozib ber. Onam meni urdi deb yozib bergan qolganini o'zim bilaman. O'g'lim. Ona bo'lib bitta ura olmaymanmi seni? Bitta urishga ham haqqim yo'qmi?
Xullas oling. Mana ruchka. Ya Qahramonjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Ko'rgani keluvdim. Yaxshida. Ano, nima bo'ldi? Ano aytgan ishim. So'ra ko'rmadingizmi bolalardan? Ha. Menga qarang, rais. Gaplashuvdim siz ishingiz bo'yicha. Lekin ahvolcha aytarli yaxshi emas. Qani? Bu gapiravering, nima gap? Bilishim kerak-da. Gaplashaverdim. Endi, yo'q. Endi to'g'risi o'zi sizga aytmoqchi emas edim ham. Og'aynilarim bilan gaplashdim. Xullas, ularni fikri siz haqingizda yaxshi emas. Bu nima deganingiz? Qo'chqor aka, ustingizdan kimlardir shikoyat qilganmi? Noqonuniy yerlar sotilganmi? Yo'q, to'xtang, Qo'chqor aka. Men o'zimdan olib gapirmayapman. Qiziqib yerim, bilib berdi deysiz. Sizga aytyapman. Endi bu narsani menga o'zi issig'i ham, sovug'i ham yo'q, Qo'chqor aka. Rostdan sotganmisiz, yo sotmaganmisiz? Menga qorong'u. O'rtoqlarim aytgan gapini aytyapman. Hamma ma'lumotlarni berishdi. Xullas, bilishimcha sizni yaqinda ishdan olishmoqchi. Yo'q. Ishni berganingiz bilan qutulsangiz ham, do'ppingizni osmonga otingu, lekin u bilan qutulmaysiz. Ya nima deganingiz, Qahramonjon odamni qo'rqitmay? Panjaraning orqasiga kirmasangiz bo'ldi, aka. Qanaqa panjara? Nafasingiz shamol olsin, To'g'risi, siz ustingizdan ish qo'zg'atmoqchi bo'lib turishgan ekan. Meni sunnammi? Ha. Shikoyatlar-ku. Hammasi bilan kelishganman men. Buni men bilmadim, aka. Aytgan gapini sizga aytyapman. A, Qahramonjon, bu tanishlaringiz ko'p bo'lsa, shaharda haligi ayolida bir narsa qilib bering ukam. Qahramonjon bizda ham qolib ketmas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, lekin bunaqa ishlarga aralashmaydi, aka. Endi bir narsa qilib bering, Qahramonjon. Aka aralashsa ham juda ham katta pul olishadi. U pulni bergandan ko'ra o'tirib chiqqaningiz yaxshi. 3-4 yilda chiqasiz, amnetsiya bo'lasiz. Meni maslahatimda yana bilmadim, aka. Ha, yo'q. Unaqa demen. Qo'y, ne unaqa gaplarni? Bilmadim, aka. Men sizga maslahat beryapman. So'ra berdingiz, so'ra berdim. Ha, birorta iloji bordir? Aka, men bilmadim. Meni qo'limda bo'lganda boshqa gapida. Men sal shoshib turdim, aka. Keyinroq bir gaplasharmiz, ha? Yaxshilab bir o'ylab ko'ring. Qamalasdi, nima? Nega qamalar ekanman? Qani o'g'lim? Qani kir. Ana. Mana shu sani yangi uying. Qalay yoqdimi? Ha. Endi mana shu yashaysan. Chiroylimi? Ha. Onasi. Onasi.
Assalomu alaykum dadasi. E, va alaykum assalom. Tanish, bu sani yangi oying. Ali endi biz bilan yashaydi. Ha. Qani ukas? Yaxshi. Bilol, kel aka bolam. O, Bilol. Bilol? Ho, ada. Yey, voy voy voy, shakarim. Manim, manim. Ana shu sani uking, Bilol. Bilol, bu sani aking. Ismi Ali, ko'rish qo'y. Uay, mam naqasiga ko'rishadi deb ular. Menga qara Bilol o'g'lim. Kirginda akangga xonangni ko'rsatib chiq. Xo'p. Chop. Menga qara. Sen borginda bolalarni joylashtir. Xo'p. Tushunmadim, Rustam aka. Nima bu bolani yetaklab keldingiz? Nimaga olib kelganim, hozir kirganimda aytdim-ku. Nima qulog'ing eshitmaydimi? Xo'p, nima uchun olib keldingiz? Sababini so'rayapman. Xo'sh, endi qachongacha yashaydi biz bilan? Hozir oldingda gapirdim. Bundan buyog'iga endi bu bola biz bilan yashaydi deb. Eshitmagan bo'lsang yana aytaman. Bu bola biz bilan yashaydi. Tushundingmi? Sizdan jiddiy so'rayapman men. O'ylab ish qilyapsizmi? Men ham senga jiddiy gapiryapman. Nima? Men sendan so'rab ish qilishim kerakmi? Xo'p, bizni o'zimizni bolamiz bor-ku. Bir kam endi o'g'aychi bilan yashashib qoluvdi. Ha, menga shu yetmay turdi o'zi. U biz bilan yashasa kirini kim yuvadi, darsini kim qildiradi, ovqatini kim qiladi? Menmi yana? Nima uni ko'rsamanmi? Bir kam endi bitta begonani boqishim qoluvdi. Ovqatimizga sherik qilib olib kelganingizni buni. Ey, nimalar deyapsan? Yesa bir kosa ovqat yedimi yo'qmi? Nima dunyoning ovqatini yermidi? Yaxshi ham o'zing pul topmaysan. Agar pul topganingda kechasi kaska kiyib yotarmidim? Boshimda yong'oq chaqsang kerak. Keyin bilmasang hammasini gapiravermagin. U biz bilan ko'p yashamaydi. Vaqtinchalik. Men bu bolani harbiy maktabga joylayman. O'sha yerda yuradi, o'sha yerda o'qiydi. Bir haftada bir marta keladimi, yo'qmi? Qisqasi senga ziyoni tegmaydi. Sizga zarilmi? Undan ko'ra onasi bilan yashayurmaydimi? Zaril. Boshingiz og'ritib. Zaril. Ey, menga qara. Aqling yetmagan narsaga aralashmagin, xo'pmi? Mani ishim reja bilan ketyapti. Tushundingmi? Hammasi vaqt soati bilan. Sen bilmagan ishingga bunaqa burningni suqurma. Tushundingmi? Bor. Vallohi qara. Achot bergan ma'xmoq senga. Tezroq ketqisiz ketqizing. Meni toqatim yo'q bu bolaga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilmurod aka, yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Nima gaplar? Sardorni kuzatyapsanmi? Nima yangiliklar bor? Xullas, hammasi o'sha. Yana o'sha xonadonga keldi. Qimor o'ynagani. Hozir ular ichkarida. Shu mashinasi bo'lganida ham ichiga mikrofon qo'yib qo'yardik. Eshitib turardik. Keyin bittasi bilan nimalargadir o'ralashib yuribdi. Tushunarli. Endi nima qilamiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Shahboz akam oldilariga keluvdim. Xabarlar bormi? Kecha chaqirgandilar. Hozir bir daqiqa. Ismingiz nima edi? Sardor.
Mumkin Mushaqboz G'aybullayevich, sizni Sardor degan bola so'rab kelibdi. Mayli, kirsin. Xo'p, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, Sardor. Yaxshi keldingmi? Ha, keldim. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Kecha yaxshi yetib oldingmi? Ha, yaxshi. Ovora qilib qo'ymabmanmi? Ayyo, ovorasi yo'q. Yaxshi. Eshitaman. Nima xizmat? Shu kecha gaplashganimizda bu ish bo'lsa, kelavergin deganingizga keluvdim. Yaxshi-da, yaxshi qipsan. Menga nima xizmat? Shu kecha aytganimdek benzin zapravkada ishlayman. 3 kunda bir ish. Qolgan kunlari bo'shman. Shunga bo'sh kunlarim agar sizda ish bo'lsa, ishlardim deb keluvdim. O'zingiz bilasiz, bizning yoshimizda qancha pul bo'lsa, shuncha kam. Endi xarajatlar bor. O'zingiz bilasiz-ku. Yaxshi. Senga kecha aytdim-ku. Seni ko'rib xuddi o'zimni yoshligimni ko'rgandek bo'ldim. Sendagi kuch-g'ayrat, ko'zingdagi olov xuddi o'zimni yoshligimdek ekan. Ha, benzin zapravkada nima ish qilasan? Operatormisan? Yo'q. Benzin quyib turaman. Pistoletcha. O'zi u joy dadamning o'rtoqlariniki. Ozgina to'polon qilib qo'yuvdim, shunga jazo tariqasida pistoletga qo'yib qo'yishdi. Tushunarli. U yerda oyliging qancha? Shu ko'p emas, 2 million. Endi oyligingni so'raganim noto'g'ri tushunmi? Demoqchi bo'lganim, u yerdagi oyligingni ham men qo'shib bersam-da, to'liq ishni shu yerda ishlasang. Nima deysan? Mayli, shunda oyligim qancha bo'ladi? Oyiga bitta bersam yetadimi? 1 millionmi? Qaysi zamonda yashayapsan, uka? 1000 dollardami? Albatta dollarda. Bo'ladi. Bo'ladi. Shahboz aka, ishni qachondan boshlasam bo'ladi? Bugun haftaning qaysi kuni? Bugun dushanba. Bugundan boshlasang ham bo'ladi. Bo'ldi. Ma'qulmi? Ma'qul. Gulmira. Hala be Shahboz G'aybullayevich. Gulmira. Bu yigit Sardor. Bugundan bizda shu yerda ishlaydi. Siz bunga ishxonani ko'rsating. Keyin qaysi adilga qo'yishimizni o'zim aytaman. Xo'p bo'ladi. Sardor, senga Gulmira tushuntiradi. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Yaxshi, boraqon. Rahmat. Sog' bo'l. Rahmat. Endi Qahramonjon o'zingiz bosh bo'lasiz. Endi o'zingiz yordam berib olmasangiz, bilmadim, bo'lmaydi. Ish kim qo'ldan kelmayapti. Siz bilan gaplashgandan keyin to'g'risi umuman uyqumda halovat qolmadi. Na yeganimni bilaman, na ichganimni bilaman. Ha men ahmog'am, kelib-kelib aytgan gaplaringiz xotinimga yetimman. U ertagi kechki yig'lagan. Nima bo'lsa ham endi o'zingiz bir narsa qilib berasiz. Qahramonjon, ukam,
shaharda tanishlaringiz bo'lsa, hali tepada tanishlar bor derdingiz. Ukam, bir qo'llab oling. Iltimos. Qudandalarni oldida, qo'ni qo'shni nabiralarni oldida qamalib sharmanda bo'lgandan ko'ra, ketsin. O'sha pulni beri, bir amallab bir narsa qilib bering, tinchlik bering. A, shaharda og'inlaringiz bo'lsa, bir narsa qilib bering, Qaramonjon. Jon ukam. Jon ukam, yaxshi kunlarda xizmatda bo'ling. Hozir menga sizdan yaqin insonim qolmadi o'zi. Qahramonjon, bir narsa qilib bering, jim turmang Qahramonjon. Ularni xarajatini ko'tara olasizmi? Albatta. Yetsa molim, yetmasa jonim. Ukam, siz bemalol gaplashavering. Siz gaplashavering, aytgan vaqtga aytgan narsani olib kelib beraman. Qo'chqor aka, eng kamida ma'muni to'g'irlashingiz kerak. 5. 5 mingmi? Topaman. Topaman shu 5 mingni. Qatga olib berish kerak. O'zingiz olib kelib bering. Qo'chqor aka, qanaqa 5 ming? Yoniga yana bitta nol qo'shasiz. 50 mingmi? Ha, siz nima deb o'ylayotingiz? Siz bu 50 mingni berib, nafaqat qamoqdan qutulasiz. Balkim yana 5 yil shu yerda ish faoliyatingiz yurgizaverasiz. Ya'ni rais bo'lib yana 5 yil ishlaysiz. Faqat bu yog'iga xushyor bo'lib ishlashingiz kerak bo'ladi. Yer sotayotganingizda, uchastka sotayotganingizda, kimdir bilan oldi-berdi qilayotganingizda juda ham ehtiyot bo'lib ishlashingiz kerak bo'ladi. Har doim menga o'xshagan yaxshi odam uchrarmaydi sizga. To'g'ri. To'g'ri gapiryapsiz Qahramonjon. Sizchi menga Xudoni o'zi yetkizdi. Umringizdan baraka toping. Topaman shu pulni. 50 mingmi? Qasqus qilib bo'lsa topaman. Topaman. Qachonga? Qachon kerak pul? Aka, u pul menga kerak emas. Sizning ishingizni tinchitish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni qancha tez olib kelsangiz, shuncha tez ishingiz hal bo'ladi. Ha, yana bitta tomoni bor. Ish qo'zg'alib ketadigan bo'lsa agar, keyin u pul bilan ishingiz bitmaydi. Yana bu puldan 3-4 ta qo'shishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun imkon qadar tezlashtirishingiz kerak bo'ladi. Bo'ldi bo'lmasa, Qahramonjon, men borib bo'lmasa men borib harakatim qilay. Vaqt o'tmasin. Vaqt o'tmasin. Qo'chqor aka, ha? Faqat o'rtamizda qoladigan gap. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xotirjam bo'ling ukam. Bay, bay, bay. Hidini qara. O'rtoq, ha deb siqilavermi? Hammasi yaxshilikka. Ketsa ketaversin, agar tinch qo'ymasang, har safar seni dadamga ketaveraman, ketaveraman deb kuydiraveradi. Mana ketibdi. Bir yashab ko'rsin-chi. O'gay ona bilan yashash qanday qiyinligini keyin biladi. O'shanda qadringa yetib yig'lab qaytib keladi. Gaping to'g'ri o'rta. Bir adabini yesin. Seni o'shanda biladi. Eringa ham qo'yil qolmadim. Nima mazza qilyapti u? Onani boladan ayirib mazza qilyapti menda? Nima foyda unga tushunmadim. Men azoblanyapman u. O'sha narsa kerak unga. Uyda bo'lmasam o'zini bolalari bor u. O'g'li bor. Aynan men azoblanishim uchun shu ishni qildi. Uni oldindan bilardim. Kimdirlar yutug'ini ko'ra olmaydi. Mayli, siqilmagin. Hammasi yaxshilikka. Hali ko'rasan. O'g'ling o'zi qaytib keladi. Meni kechiring, oyi. Adashibman deb. Ko'zi ochiladi. Ilohim, aytganingizsin. Kechirim so'ramasa ham mayli.
faqat kesa bo'ldi. O'g'limni juda ham sog'indim. Har kuni tushimga kiradi. Yig'lab, kechirimni so'rab keladi oldimga. Rosa sog'indim. Bechora bolam u yoqda nima yapti? Nima ichyapti? Kirini kim yuvyapti? Darsini kim qildiryapti? Sog'inib ketdim. O'rtoq, his qilmagin. Yuragimni esding. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana meni aytib bersan. Assalomu alaykum Rustam aka. Va alaykum assalom. Tuzumsiz. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tuzumsan, adan yaxshimilar? Ha, yaxshilar, rahmat. Shu Rustam aka, sizda gapim bor edi. Xo'sh, nima gap ekan? Gapir. Shu menga bir oyga o'tpiska bera olmaysizmi? O'tpiska? Qanaqa o'tpiska? O'zi bir oyda 10 kun ishlasang. 20 kun davom olasanmi? Nimasiga o'tpiska olasan? Shu bir ikkita ishlarim bor edi. O'shalarni qilib olishim kerak. Sen o'sha bir ikkita ishlaringni bo'sh qolgan 20 kuningda qilib olaver. Meni boshimni qotirma. Bor ishingni qil. Yo, Rustam aka shu desangiz, yangi ish boshlayotgandim. O'xshab qolsa, bu yerdan shu butunlay ketmoqchi edim, bo'shamoqchi edim. Keyin o'sha ishimni yurg'izmoqchiman. O menga qara. Nima mani ishxonam sallaga zaxira uncha bo'lib qoldimi? Ha? Xolayam paytda kelasan, xolayam paytda ketasan. Nima senga bu? Samarqand darvozami? Menga qara. Bitta narsani esingdan chiqazma. Ikkita shohga osilgan odam yiqilib o'ladi. Hayotda och odam pul topadi. Och ko'z odam ishlasa topa olmaydi. Och ko'z bo'lma, bola. Mana qara, sani bu ishlaringdan adayni xabarlari bormi? Hayot o'yin deb yashama dunyoda, qiynoqlari chiqar yo'lingdan. Shaytonga sotilgan ora, ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan. Umar o'yin deb yashama dunyoda, alamlari chiqar yo'lingdan. Dushmanga sotilgan ora, ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan. Zamon emas, odamlar o'zgarib ketdi. Ular balki mana maqsadiga yetdi. Harom emas, hammasi haromga ketdi. Imon ham insof ham unutilib ketdi. Yo'limizda shaytonlar vasvasa bu hayvonlar. Topilmadi davolar, ko'payganda xatolar. O'zingga begona, hayotga devona. Ko'p oldin parvona, o'chgan bir afsona. Hayot o'yin deb yashama dunyoda, qiynoqlari chiqar yo'lingdan. Shaytonga sotilgan ora, ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan. Umar o'yin deb yashama dunyoda, alamlari chiqar yo'lingdan. Dushmanga sotilgan ora, ilonlari chayoni chiqar yo'lingdan. Nafs yo'lida qurbon bo'lma, vujudingni zam pichoqda tilma. Jahannamda bir umr bo'ldi qolma, dunyoga berilib azobda yonma. Qimor qimor qiladi xor, dunyoni aylab o'zingga tor. Ayt o'zi ishongan keming bor, hayoting parchalab aylardi zor. O'zga chiqib ketadi dunyoda do'stu yoridan, to'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan. Ko'chib ketgan dunyodagi hatto boridan, yori jonidan, so'ngi qonidan. O'zga chiqib
ketadi dunyoda do'sti yoridan to'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan ko'chib ketgan dunyodagi xato boridan yori jonidan so'ng qon